Assalomu alaykum, hurmatli aziz yurtdoshlar. Mana shu hammangiz bilganingizdek Xondiza Pavorat deydi mana shu joyda. Xondiza Pavoratda mana Chukuri bozor qizigandan qizidi. Ular faqat menga reklama qildiradi, lekin bitta ham chukuri bermaydi bular. Qarang, mana bu chukurini bir turi, mana bunisi esa boshqa turi, to'g'rimi? Bu toshbosti shumi? Toshbosti. Qanday chukurini turlari bor o'zi? Toshbosti bor, oddiy chukuri bor-da. Aha. Qayerdan olib kelgansizlar hozir mana shu? Sangardakdan tushyapti, Sangardak tog'idan. Sangardakdanmi? Sangardakda hozir toshbostilar ham tayyor bo'ldimi? Yo'q, bu kitobdan kelyapti. Ha, kitobdanmi? Sangardakda keyinroq tayyor bo'ladi. Ha, Sangardak mana shu qishlog'da, tog'li joyda mana ko'ryapsizmi? Bular tuz ham qo'yib qo'yishadi mana bunday qilib. Mana tuz ham turadi, chukurini oltida suvga botirib qo'yib keyin uraverasiz. Endi bitta gapki, mana bu yerda hozir kecha juda katta haligi momaqaldiroq bo'ldi-ku. Mana bu haligilar ham chiqdi. Nima edi buni oti? Beshinka. Ha? Beshinka? Mana shunaqa qo'zi qorinlar ham chiqqan. Bu yerda mana nihoyatda chiroyli toshbostini katta-kattasi bor ekan. Qaysi bu keling? Mana shu bu endi haligi aksarli bozor emas, maxsus bozor emas, lekin har yili mana shunaqa chukurlar serob bo'ladi mana shu payti. Bu yerda mana chiroyli bodringlar ham qo'yishibdi. Endi yo'l do'sti bo'lgandan keyin savdo yaxshi, mana shunaqa bo'lib turgani ham yaxshi. Hali yaqin kunlarda aytishlariga qaraganda o'rikni mana bu raisini ham olib kelar ekan. Nima deydi? G'o'rasini. G'o'rani ham olib kelamiz yaqinda deydi. Mana bunaqa mashinalarda olib kelib, mana shu yerda juda katta savdoni qizitib, odamlarga, yo'lovchilarga, umuman olganda chukurxo'rlarga mana shunaqa chukurlarni hozir eng bir vitaminga boy bo'lgan mahsulotda hozir elik uzildi paytida mana shunaqa narsalarni xalqimiz mazza qilib yeyishyapti. Albatta aholi nimaga ehtiyoji katta bo'lsa, albatta bunday narsani qilib qo'yish kerak. Hammangizga yaxshi kayfiyat tilayman. Mana yakshanba kunlari, shanba kunlari, dam olish kunlari Xondiza tomonga, Sangardak tomonga chiqsangiz, albatta yo'lingiz tushib, shu yerdan chukurdan olib ketinglar. Rahmat sizlarga.